Salom do'stlar, siz bu qiziq kanalini tomosha qilyapsiz. Tez semirish uchun nima qilish kerak? Na qadar g'alati tuyulmasin, ammo ko'pchilikni qanday qilib tez semirish mumkin degan fikr qiynaydi. Buni videolarimiz ostida obunachilarimiz tomonidan qoldirilgan izohlardan bilib olsangiz ham bo'ladi. Oza olmayotgan odamlar bu gaplarni eshitib, ularni ustidan kulib qo'yishlari aniq. Bugun bu qiziq kanali ko'pchilik obunachilarining talablariga binoan qanday qilib tez vazn to'plash muammosini hal etishga harakat qiladi. Kaloriyalar miqdori. Ko'pchilik yoshlar o'zlari iste'mol qilayotgan mahsulotlarning kaloriyasini hisoblab yurishadi. Buning uchun tanovvuldan oldin mahsulotning o'ramida yozilgan ma'lumotlarni diqqat bilan o'qib chiqish kerak. Zarur kaloriya va miqdorni hisoblash uchun malakali mutaxassis bilan maslahatlashish yoki internet servislar xizmatidan foydalanish mumkin. Ma'lumotlar quyidagi formula bo'yicha hisoblanadi. Og'ir jismoniy mehnat bilan shug'ullanganda kaloriya ko'proq talab qilinadi. Eng maqbul vazn miqdorini aniqlash uchun bo'y uzunligidan 110 sm'ni ayirish kerak. Olingan natija kerakli vazn ko'rsatkichi bo'ladi. Ovqatlanish tartibi. Tez-tez, har 3-4 soatda ovqatlanish maqsadga muvofiq. Taomlar oqsil va uglevodlarga boy bo'lishi kerak. Nonushtani erta tongda uyqudan uyg'ongach 1 soat ichida iste'mol qilishga odatlanish kerak. Quymoq, quruq mevalar, shuningdek sut, tvorog, rezavor mevalar va asaldan tayyorlangan kokteyl bilan kuningizni boshlagan ma'qul. O'simlik yog'i qo'shilgan bo'tqalar ham yaxshi tanlov bo'ladi. Tushlikda salat bilan ishtahani ochib, shundan so'ng shurva va makaronli garnir, go'sht yoki baliq bilan kartoshkali pyurega o'tish mumkin. Oxirda shirinlik va bir finjon qahva ichiladi. Kechki taomga sut, dudlangan go'sht va pomidordan tayyorlangan quymoq. Uyqudan oldin olma yoki nok yegan ma'qul. Yengil tamaddi sifatida chips, suxariklar kabilarni iste'mol qilmang. Yaxshisi quruq va rezavor mevalar, sut, tvorog, yong'oqlar, buterbrod, tuxum va salatlarni tanlagan ma'qul. Ko'p miqdorda suv ichishga ahamiyat bering. Ovqatlanish rejasi. Taomingiz haddan tashqari ko'p miqdorda bo'lmasin. Likopchaga bir talay qilib mahsulotlarni solish to'g'ri qaror emas. Taomni kun mobaynida tayyorlash maqsadga muvofiq. Agar imkoni bo'lsa, buni tez-tez amalga oshirgan yaxshi. Sababi yangi tayyorlangan taom foydali hisoblanadi. Ochlik hissini sezmaslik uchun uydan chiqishingizda yegulikni o'zingiz bilan oling. Ushbu qoidalarga amal qilsangiz, o'z maqsadingizga erisha olasiz. Do'stlar, ko'rib turganingizdek biz obunachilarimizning ham istaklarini bajaramiz. Ammo barchaning istagan mavzusida video chiqara olmaymiz. Axir, hozirda 40 mingdan ortiq bir-biridan qadrli obunachilarimiz bor. Shuning uchun biz izohlarni o'qib chiqib, ko'pchilikning talabiga binoan video chiqaramiz. Shunday ekan, o'zingiz bilishni istayotgan mavzuni izohlarda yozib qoldiring. Shu bilan rolik nihoyasiga yetadi. Kelgusi ma'lumotlarimizni o'tkazib yubormaslik uchun ekrandagi obuna bo'lish tugmasini bosing. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayr.